Tanirovkaga oid o'zgarishlar bo'lgandan so'ng, yo'lovchilarni tashishga mo'ljallangan mikroavtobus va avtobus kabi avtotransport vositalarining haydovchilarida bizning boshqaruvimizdagi transport vositalarining qaysi oynasini qay darajada qoraytirish mumkin? Ruxsatnoma olish kerakmi kabi savollar paydo bo'ldi. Bizni kuzatishda davom eting, bu kabi savollarning barchasiga izoh berib o'tamiz. Belgilangan tartibga ko'ra M2 va M3 toifaga oid 3-klass avtotransport vositalarining yon oynalarini qoraytirish 1 yil muddatga ruxsatnoma olish orqali amalga oshiriladi. Ushbu jumlaga e'tibor bering. Yon oynalar deyilganda mazkur toifaga klassga oid bo'lgan avtotransport vositalarining barcha yon oynalari tushuniladi. Ya'ni qaysidir yon oynani tegishli ruxsatnomasiz qoraytirish bu qoidabuzarlik hisoblanadi. M2 va M3 toifaga oid avtotransportlar va ularning 3-klassi haqida izoh beramiz. M2 toifasi yo'lovchilarni tashish uchun mo'ljallangan, haydovchining o'rindig'idan tashqari o'rindiqlar soni 8 tadan ortiq va eng katta vazni 5 tonnagacha bo'lgan avtotransport vositalari. M3 toifasi yo'lovchilarni tashish uchun mo'ljallangan, haydovchining o'rindig'idan tashqari o'rindiqlar soni 8 tadan ortiq va eng katta vazni 5 tonnadan ko'p bo'lgan avtotransport vositalari. 3-klass deganda esa konstruksiyasi faqat o'tirib ketadigan yo'lovchilarni tashish uchun mo'ljallangan avtotransport vositalari. Mazkur M2 va M3 toifaga oid 3-klass avtotransport vositalarining yon oynalarini ruxsatnoma olish orqali qoraytirishda yorug'lik o'tkazuvchanligi 30%dan kam bo'lmasligi, ya'ni qoraytirilganligi 70%dan oshib ketmasligi tartibi belgilangan. Ushbu avtotransport vositalarining yon oynalarini qoraytirishga ruxsatnoma berish yagona interaktiv davlat xizmatlari portali bilan bir qatorda davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatining hududiy ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'lim va bo'linmalar tomonidan ham amalga oshiriladi. Ruxsatnoma olish uchun bazaviy hisoblash miqdorining 40 baravar miqdorda to'lov undirilishi belgilangan.